25-mayda nimalar bo'ladi? Bugun judayam ko'p qizlar xotincha xunuk makiyaj qilib kelishadi. Qop qora junli oyog'iga oppoq kapron kiyib keladiganlari ham topiladi. Bolalar qayerdandir kaptar ko'tarib kelishadi. Maktab bilan xayrlashib qo'l silkiymiz. Mana bu bola qo'l silkib xayrlashmasa ham bo'lardi, hidiga ko'nglim aynib ketdi. Bugun qizlar hayotidagi eng xunuk raqsga tushishadi. Bolalar yemagan hazillar qilishadi. O'li agar 11 yildan beri bu hazillarga tushunmay yuribman. Keyin mahallani eng g'iybatchi xotinlari kelishadi. Bilasizlarmi, nimaga kelishadi? Shokir akani qizini ham yozing, valsda belidan ushlabdi. Belidan ushladi, endi kelin qilmaymiz. Vals tushganlarni yozib olgani. Bugun itga ham, bitga ham faxriy yorliq beriladi. Shodiyori 11 yil o'qib birinchi olgan faxriy yorlig'i shu. O'qituvchilar 25 mayda hech qayerga bormasligimiz haqida tilxat yozdirib olishadi, lekin hamma boradi. Bugun bolalar maktabni bitirganiga xursand. Qizlar bo'lsa doimgidek yig'laydi. Hamma yo'qolib ketish yo'q, xabar olib turamiz, oqibatda yo'qotmaymiz deb va'da beradi. Lekin foydasi yo'q. Bularni ota-onasi ham, ota-onasini ota-onasi ham va'da berib yo'q bo'lib ketgan. Bugun hamma bir-biri bilan xayrlashadi, chunki bugun oxirgi kun. Lekin ertaga ona tilidan imtihonda hammamiz ko'rishamiz. Hali yana 10 ta fandan imtihon topshirgani kelganda ko'rishimiz kerak. Oxirgi kunmish. Sinfdoshim, qayoqda bo'lsang ham mana shu qora ko'zlarni unutib yuborma, xo'p?